Yoqdingiz, momingiz yoqdi, o'zingiz yoqdingiz, do'koningiz вообще yoqdi, o'shancha qilaman. Mana shuncha narsa oldi, bularni ko'rsatmaydi, bilaman, shu. Olib oling. To'y bo'lyaptimi deyman, shuncha narsalar olibdi. Mani cho'ntagim, nima, mani olyapsiz, olib, man Biz shunaqa unumli foydalanamiz. Foydalanmang, hali sarfamni полностью taqib ketaman, hammasini yig'ishtirib kelaman. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Jonim. Shampun ishlatib ko'raman, agar rostdan yoqsa, keyin o'zim keyin mani reklama qilib ko'rasiz. Bo'l. Agar sandan zo'r odam o'tsa, sarpingni o'zim qilib beraman. Bo'ladimi? O'tmasa qilib berasiz. Mana shuncha narsa oldi. Bularni baribir borib reklama qilmaydi. Men hozir nima olganlarini ko'rsatib olay. Mana hamma narsalar olgan. Mana bunaqa narsalar olgan. Tan oling, boshqalardan kam narsa oldimmi? Yo'q, normal hozir. Bonu, молодец lekin mana. Reklama qilmasa ham hozir men отметка qilaman, oladi o'ziga. Olmasinchi? Yigirib olib, mani fesimdan foydalanyapti. O'zi pul to'lab hozir oldi-da narsasini. Bonu, qilmasang sarpingni qilib bermayman. 6 million. Bijir bijir qo'yib yuboring.